assalomu alaykum hammaga sizlar bilan yana alisher muhammadjonov navbatdagi darsimiz xush kelibsizlar en bu darsimizda endi sizlar bilan mana shu IDE ideda yana boshqatdan o'rnatib o'rnatib chiqamiz chunki eslasanglar birinchi darsimda Eclipse ide bilan JDK ni kompyuterimizga o'rnatishni o'rgatib o'tgandim shu e darsimizda eklips ideada o'rnatish unnatış, kim o'rnatishda kimlardadir meni telegram akkauntimga yozishdi işte. tushunarsiz bo'lib qoldi o'rnatib o'rnatishni ham e, o'rgatsangiz bo'lardi faqat yuklashni o'rgatdingiz deb yozishdi o'rnatishni bilmayapmiz dedi ho'p endi shu darsimizda mana shu o'rnatishni o'rgataman hozir bu meni kompyuter emas bitta akamizni kompyuteri shuning uchun bu kompyuterda eklips yo'q an shuning uchun shu kompyuterga eklipsni o'rnatib yuklash yuklab turib qana o'rnatishni ham o'rgatib o'taman bo'lmasam ketdik hop mana shu birinchi darsda aytganman Eclipse.org degan saytga kiramiz e, bu eklipsni o'zini sayti shu saytga kirganimizdan keyin mana bu chekkada download degan e, button bor tugma bor shuni ustiga bitta bosamiz keyin bizga bu oynani ocib beradi op bu yerda ko'pchilik mana shu yerda ham downlodni bosibdi bunda bossa ham bo'ladi bunda yuklagandan keyin paketlarni yana alohida qilib yuklaydida shuning uchun undan ko'ra mayda bir yolda download downlod pko'tib paket bilan birga yuklab olganimiz yaxshi hop buykga o'tganimizdan keyin eklips id for java developers bizga shunisi kerak java dasturchilar uchun eklips undan keyin ma tagida bor va web dasturchilar uchun Eclipse bor C++ c dasturchilar uchun eklips id shundaqa qilib qator ketaveradi bizga shu java dasturchilar uchun kerak ho buni ustiga bosamiz yo bo'lmasa muni ustiga bosamiz buni ustiga bosiboamiz bizga bu oynani yozib beradi hop endi bu yerdan mana download links okay. okay. <laughs> yeah, deb qo'yganman downlod qilish uchun linklar berilgan chiqib qolmadimi dars o'tyapmaura demak download link deb i berib qo'ygan bu yerdan windows ishlatadiganlar windows tanlab mana shuni ustiga bosadi mac macbooks mac, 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 macos ishlatadiganlar buni ustiga bosadi linux ishlatadiganlar buni ustiga bosadi ho'p endi biz m windows bizni kompyuterimiz shuning uchun mana shu sakson olti hamda oltmish to'rt bitlilar uchun razryadi buni ustiga bosamiz buyern endi bu yerda mana download ustiga bitta bossak автоматичесki sizlar google google hrome bo'lsa mayda chiqadi biz hozir yandex ishlatyapman meni kompyuterim akamiz kompyuter kompyuteridedi mana manda уже download bo'lib bo'ldi men yuklab oldim oldindan chunki hozir buni yuklashga uncha internet anaqa bo'lmaydi de. demak internet uzadi yuklaydi bizga mana zip falni ochib berdi buni hozir yopib turaveramizda mun yerga kirsak mana e загрузкаa bo'lganlarni chiarib beradida bu yerdan bizоткрыть показать mana epapka deb qo'ygan e e papkasini e ochib olamiz qayerda turganligini ho'p mana e ochib berdi buni endi ochib olishimiz kerak ustiga ikki marta bosamiz e va излючитьni bosamiz излючить qayga ochib berishi anzip qilishi zipdan chiqarish uchun mana qayerda zipdan chiqarishni aytib beryapmando mana shu yerda o'ziga shu загрузка degan faylni o'ziga zipdan chiqarib beradi anziv An qilib beradi ho'p oh, demak okey mana oji boshlandi qilish biroz kutamiz eyan yeah. endi java jdkni o'rnatishda hozir yana boshqatdan dars qilib o'tirmayman shuning uchun o'zinglar youtubga kirib ddk o'rnatish deb yozsalar, o'zbekchada ham ma'lumot ko'p jdkni o'rnatish bo'yicha ana shunda o'rnatib narsiz bo'lgan bo'lsa tushunsanglar o'zingizlar o'rnatib keta ketaverasizlar meni video darsimni ko'rib agar tushunmay qolsanglar ashu boshqa darsliklardan ko'rishinglar ham mumkin ho'p qani paka palkani ochib ber hop buni ustiga bosamiz eklips mana buyerga tushib qolibdi mana eklips exze fal men hozir buni eklips deb fayl ochib o'tirmadim shu yerdi o'ziga anaqa qilavrdimu o'rnatib ketaverdim sizlar alohida eklips exze fayl ochib zipdi zi shu yerda berib qo'ysanglar tayyor turadi hop buni ustiga bitta bosa ikki marta bosamiz mana eklipsni ochib beradi mana ужe yangilashdi eklipsda ikki ming yigirma ikki orqadagi rasmlar o'zgaribdi yani men birinchi darsimda de, agar bilsanglar boshqacha edi rasm hop oh. endi ozgina kutamiz eklipsni ochishini eklipsni yani och bo'ldi mana workspace deyapti xuddi shuni yani. aytgandim birinchi darsimizda yani, proyektlar yaratganda um, mana shu proyektni yani, qayerga yuklash mana bu yerda bor ekan mana manai ichida users user eklips workspace degan papka shu papkani ichiga yuklaydi haligi anaqa ochdikku java darsliklar deb proyekt ash yeah. a shu yuklab ketadi keyin mana qo'yib qo'ysak 100 100 yu default and do not uni ustiga bo'lsa qaytib so'ramaydi so'rab o'tira o'tirolmaydi qaysi papkaga saqlaydi deb. shuni bosib qo'ysak Endi launch launhni bosamiz hop mana starting eclipse elipi eklips id ochilyapti boshlanyapti Ha, ozgina kutamiz Hmm. demak bu darsimiz endi sizlarga ancha tushunarliroq bo'ladi agar narigi darsimizga tushunmagan bo'lsanglar shunaqa qilib o'rganib olvorasizlar agar narigi darsimizni ko'rmoqchi bo'lsanglar hozir mana tepada anaqasini chiqarib beraman shu yerda ko'rishiglar h mumkin o'tgan darsimizni qilganda manaqa welcome sahifalari ham yo'q edi welcome sahifalari bilan mana ochdi sizlarda qanday ochilgan bo'lsa bizda ham xuddi shunday ochildi endi bu welcome sahifasi xohlasanglar turaversin xohlasanglar yopib ham qo'yaeasizlar ho bu turaversin endi kiramiz xohlasanglar mana yerda x bosib yopib ham chiqib ketl hop buni welcome sahifasini yopdik va bizga mana bunaqa oynani ochib berdi yangi eclipse ochilgan bizga Outline ham kerak emas bular turaversin hozircha endi bu yerdan create a java projects shuni ustiga bosamiz hop mana project name deb bo'lgan joy bu yerga shu proyektimizni nomini yozamiz java java dars darsliklar java darsliklar deb nomladik finish qilsak proyektimiz ochiladi bizga. ochmay turbomiz hop mana java darsliklar degan bitta proyektimiz ochildi bizni hop buni ichiga mana cor c crc degan fayl bor buni ustiga sichqonchani kel turib o'ng tarafini bosamiz o'ng tarafini bosganimizdan keyin bu yerda new klassemas hmm, paket ochoamiz paket ochsa oson bo'ladi hop paket ochamiz paketimizni ham nomini shunga o'xshatib qo'yamiz bunga anaqa qilish shart emas o'xshatish lekin hozir men nomi o'ylab o'tirganim yo'q fiish mana paketimiz ham ochildi ho'p endi buni ustiga kelib yana sichqonchani o'ng tarafi new endi klassni ochamiz asosiy asosiy klass mana asosiy funksiya mein metodi biti o'ydik bungaa mana sure. public static wod men asosiy funksiya ishga tushadigan funksiya dasturlarimizni rang qilganimizda shu mein metodsiz rang bo'lmaydi bularni ham tushuntirib o'tganman yana boshidan tushuntirib o'tman sizlarga tushunarli bo'lishi uchun hop oh, bu bo'ldi endi mana nihoyat mana finishni bosamiz finishni bosganimizdan keyin mana bizga asosiy klass java faylimizni ochib beradi bosi keyin mana ochib ber. hozir bizda ham manaqa sanayapti ko'pchilikda sanamay qolishi ham mumkin mn raqamlar belilar men ko'p darslarimda aytib qolishim mumkin mana qatordagi kod manaqa ish bajaryapti deb shunda de. um, sizlarda manaqa chiqmay qolishi uchun hozir ho buni ham to'g'rilaymiz. undan keyin manavi yozuvi shriftni razmeri o'ta kichkina o'ta ham katta aytiramiz, o'zimizga ham moslashtirib olamiz ham videoga olayotganda bu umuman ko'rinmaydi ahing uchun buni ham katta aytiramiz. Xo'p, endi bu ikkita sila bilasizlar işte. ancha dars o'tib qo'ydi sizlar bilan to'rttamikini dars o'tdik eshta bu kommentariy hisoblanadi Xo'p, buni olib tashlaoamiz demak yani de endi buni razminini kattaytirish uchun windowga kiramiz windowni eng tagida preferences deb qo'ygan shu preferences ustiga bitta bosamiz keyin mana general generalni ochamiz editors ochamiz buni ham va text editors ustiga bitta bosamiz Fonts anustiga bosamiz bu yerdan chiqqan o'nidan editni bosamiz bo endi editni bosganimizdan keyin mana u fondna shriftni razmeri 10 degan buni 16 ga o'rnatib qo'ysak o'zimizga ham katta katta ko'rinadi bemalol yozib ishlatioramiz oky la close. mana katta katta bo'ldi Xo'p, endi birinchi kodimizni yozamiz o'zi oldingi darslarda yozib bo'ldik endi yozib tushuntirsam ham yaxshiroq bo'ladi. shuning uchun yozamiz Uh, system dot out do prin n deb aytganman buni qisqacha yozsa ham bo'ladi mana c y s uh, out deb turib bitta bossak o'zi автоматчесki yozib qo'yadi system dot out bundan buyog'i endi qo'lda bir chegidan yozib o'tirmaymiz bunday qilib qo'ysak <gazwalk> bunday qilib qo'ysak o'zi yozib qo'yadi ho'p bo'ldi endi konsolga yozib chiqaramiz hello world hello va control bilan f 11 <laughs> f 11 birni bosamiz Okay. demak mana yani konsolda ham bizga hello world degan so'zni chiqarib berdi buni bildinglar komentariya ham bo'ldi demak mana eklips iddi o'zimiz internetdan yuklab olib qanaqa qilib kompyuterimizga o'rnatib mana birinchi kodlarimizni h yozdik oldingi darsda o'zim ham bildim eklipsni oldin ishlatganligim uchun bir nechta mayda proyektlar turgunedi welcome sahifasini ham o'zim oldindan ochib qo'ygundim shunaqa bo'lib qoldi mana endi <coughs> yangi eklips idn o'rnatib shunda kod yozdik endi tushunarli tushunmay qolganlarga tushunarli bo'ldi degan umiddaman agar tushunmasanglar mobodo endi tushundinglar deb o'ylayman agar mabodo tushunmay qolsanglar komentariyaga yozsanglar iloji boricha tezroq javob berishga harakat qilaman yo bo'lmasam mana shu yerda hozir telegram lichkam chiqadi shu telegram lichkamdan ko'rib yozsanglar ham bo'laveradi menga yozsanglar men sizlarga tushunmay qolgan joylarini o'rgataman xullas darsimiz tugadi keyingi darsimiz endi arifmetika amallarni birma bir o'rgatib chiqaman sizlarga o darsimiz tugadi keyingi darsgacha xayr salomat bo'linglar bo'ldli arorbek aka o'tib olasizmi